birinchi etajdan uyingiz bo'lsa-yu, mana shunaqa suvlarni sepib, tapchaniga mazza qilib ovqatlanib o'tirsangiz, baribir boshqacha. Yetmaganiga o'zini podvali ham bor, ortiqcha narsangiz bo'lsa podvalga qo'yasiz. 24 ga 7 o'zini kameralari ham bor. Ikki xona, birinchi etaj, 5 etajli g'ishtli domdan uyimiz sotuvga chiqdi. Mana shunaqa o'zining kattagina prixoshkasi bor. Birinchi xonasi, ikkinchi xonasi. Mana bu yerda sanuzel xonalarimiz bo'ladi. Kiraverish eshigi, kirdik bilan mana shunaqa prixoshka shkafi. Mana bu kattagina sanuzel xonalarimiz. Umishoni bo'lgani bilan ancha kattagina oyoq tagidan tepasigacha kafellar qilib qo'yilgan. Mana bu esa kuxnya zonasi. Vытяжкаlar, o'zining derazasi bor, gaz svet, hech nimadan muammosi yo'q domda. Bemalol kuxnyani eshigini yopib qo'ysangiz, hech qanaqa hidlar sizni bezovta qilmaydi. Mana bu yerda mehmonlarni kutib, maza qilib o'tirsangiz bo'ladi. Kattagina joy. Mana bu yerda birinchi xonamiz bo'ladi. 5 etajli kirpichniy dom. Juda mustahkam domimiz. Adresimiz Kanechka masjidning oldidan. Xo'p. Mana bu ikkinchi xonasi. 2 xonali 5 etajli g'ishtli domning birinchi etaji narxiga keladigan bo'lsak 47 ming, yana ozgina savdosi bor. Kelib uyni ko'ring, yana egalari bilan o'zingiz to'g'ridan to'g'ri savdolashib olishingiz mumkin.